Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Jalil Do'stombek. Va do'stlar, bugungi videom ham oxirgi kanalimga qo'ygan videomning davomi bo'ladi. Va ko'pchilik insonlar aytishi mumkin, nima uchun sen faqat shunaqa gapirib chiqib qolding, hech qanaqa biron bir narsa ko'rsatmayapsan, ma'lum muddatda biron bir programmani qanaqa ish deyishingiz mumkin, lekin sizlardan agar iloji bo'lsa, vaqtlar bo'lsa iltimos qilardim, bu videoni oxirigacha ko'rishlaringiz. Sabab men tavakkal o'zim faqat shunaqa gapirib chiqib chiqadigan videolarni qo'ymayman. Qanchalikdir bir darajada kuchli sabab borki, men shu videoni qo'yyapman. Xayponyom немножечко. Ya'ni hozirgina o'tirgandim, YouTube'da ko'rib qoldim. O'zim yoqtirib ko'rgan kanalimdan bittasi, Xato YouTube kanalini oxirgi qo'ygan videosini ko'rdim va shuning uchun ham yana shu haqida video qilmoqchiman. Va bu videoyim oldingi oxirgi qo'ygan videomdan ham kuchli bo'ladi. Ba'zi birlarga men aytmoqchi bo'lgan gaplarim bor. Hammang bir-biringa aytib qolding, gap deysiz mumkin. Men hamma aytgan gapni aytmayman. U masalan hamma bir xil aytayotgan bo'lishi mumkin, bir xil gap, ya'ni yopishyapti, iltimos unday qilmanglar, unday qilmanglar. U bir xil gaplar, endi bir xil emas, ko'pchilik insonlar aytayotgan gap. Men aytadigan gap ko'pchilik emas, balkim sanoqli 1-2 ta yoki balkim men yoki 1-2 ta insonlar aytayotgan bo'lishi mumkin. Men 4-5 ta emini boshqa insonlar aytgan ko'rganim yo'q. Lekin hozir men Xato TV chiqargan videoni ko'rib, shunaqangi nervim chiqib ketdi. Chunki uni kanali videosini, oxirgi videosini ko'rsalar shu narsada balkim ko'pchilik insonlar ko'rgan bo'lishi ham mumkin. Chunki u insonni podpischiki menikidan darajada ko'proq meniki qaraganda. Shu videoni ko'rib nervim chiqib ketdiki, inson chunki aytayapti, YouTube'dan ketmoqchiman, meni kanalimga spam kelib tushdi. Men sizlarga shunchalik harakat qilardim videolar qo'yishga yoki shunga o'xshagan gaplar aytdi. Sizlar esa kimlardir ko'rolmasizlar, menga spam tayinlashdi, deyishdi. Chunki men o'zim ham bilaman, shu bir videoni ishlaguncha qancha mashaqqat uni yozish, uni montaj qilish, yana o'sha ishga borishingiz kerak. Kechasi buni uxlamasangiz, qanaqadir biror kun uxlamay turib ishga boring, ko'pchilik insonlar bo'ladi. Boshingiz aylanib, uyqungiz kelib, nima ish qilayotganligingizni bilmaysiz. Kun bo'yi boshingiz aylanib, bir holingiz bo'lmay charchab chiqasiz. Bir kecha uxlamasangiz, ishga borsangiz. Endi unaqa vaziyatlar ko'p bo'lishi mumkin, men unaqa vaziyatga juda ko'p bo'lganman. Lekin bu siz nima deydi? Bir marta tug'ilgan kunga borasiz, yo bir tasodifan uxlamay qoladi. Lekin blogerlarda pashti har kuni desa ham bo'ladi. Har kuni yangilik chiqaradigan iloji boricha yoki shunga o'xshagan deb gaplar aytishi mumkin. Buni qiyinchiligini nima semagan? Bloger qilib ko'rgan odam yoki shu narsani qilib ko'rgan odam biladi. И men YouTube olami bo'yicha birinchi 5 ketganim, ya'ni qoyil qolaman shundan so'ngga. Behzod Durat kanaliga qoyil qolaman. Chunki u kanalga men birinchi o'rinni berganim sababi qoyil qolganim. U inson shunaqangi montaj qiladi. Masalan, men o'zim ham programmalarga, montajlarga yaxshi tushunaman. Shu narsani qilishga erinaman. Shu narsaga qilgim kelmaydi, nimaga shu qanaqa effektlar qo'shib, kadrlar qo'shib, bir kadrni bir tomondan bir tomondan olgim kelmaydi. Chunki u uchun juda ko'p, masalan, 5 minutlik video uchun, 5 minutlik video uchun men bir kunda vaqtim ketkazib yuborishim kerak. Bir kun sela deyin ishga bormasligim kerak, video olishim kerak, montaj qilishim kerak. U vashi mel cho'pkasi ko'p. Shu insonni men videolarini ko'rib 5 ketaman. Hamma videolarni iloji boricha ko'raman. U ko'rgan bilan qoyil qolaman. Chunki bir momentda har tomonlama kadrlardan ko'rsatib, effektlar ko'rsatib, qayerga qanaqa qo'shiq, musiqa tushishini borki, masalan, bir kadrga qanaqa musiqa tushishini bilish uchun borki, 10-ta, 20-ta nima desam qo'shiq tanlab ko'radi. Har bitta qo'shiqni qo'yib ko'radi. Yoki qaysi paytda kadrni qayerda qisqartirish kerak, skors berish kerak, ovoz o'zgartirish kerak. Bu narsa siz bir marta ovoz berib, bir marta qo'shiq qo'yadi emas. Unga necha marta boshqalarni sinab ko'radi. Buni esa qilgan odam biladi. Xato YouTube ham xuddi shuni aytayotganday, hozir o'zini birinchi marta aytayapman dedi, shunaqa bo'ladi deb. Men hozir aytganimni kimlargadir yoqmasligi mumkin. Aytganingga pulingni olyapsan-da. YouTube'ga chiqayotgan bo'lsang, reklama qo'yasan-da, deyish mumkin, to'g'ri, kimlardir olyapti. Lekin bu degani hamma ham shu narsani pulini olyapti degani emas. Bu. Shuning uchun o'sha gapim sal cho'zildi, men aytmoqchi bo'lgan gapim, vaqtida glavniy gapim, ana shu Xato TV kanaliga spam kelib tushibdi, videolarni budan qildim deyapti. Masalan, men mana shu Krupniy kanali i yoqtiraman. Даже крупсиз нима деди? Катта канал бўлмаса ҳам, мен ўзбек ютубер, блогерман деган ҳар битта канални кўришга ҳаракат қиламан. Чунки у ўзбек блогери менга ҳам тегишли. Чунки у нимадир кўрсатяпти, Ўзбекистонни қанақадир танитяпти. Шунча ҳар битта кузатиб бораман.
Shuning uchun shu Behruz Brat kanaliga spam yuborgan insonlarga aytmoqchimanki, agar ko'rib turgan bo'lsalaring, iloji boricha iltimos qilardimki, sizlar shu videoni o'rtoqlaring bilan bo'lishib, shu mana shu meni videomni va iloji boricha ko'p kishiga tarqalish uchun layk bosinglar. Meni podpishchilarim bo'lsa, agar ko'pchilik insonlar bilishadi, men umuman pastda layk bosinglar demayman. Lekin bu video iloji boricha layk bosinglar, sabab men shu spam tarayotgan insonlarga aytmoqchimanki, agar ko'rib turgan bo'lsalaring, agar sizlar ko'rayotgan bo'lsalaring, qo'llaringdan kelsa mana bunaqa kanallar yopmasa, meni kanalimni yopishib ko'rishga harakat qilinglaring. Shuncha kanallarni yo'q qildilaring. Mana meni kanalimni yo'q qilish qo'llaringdan keladimi? Shunchalik spam yuboryapsizlar, kanallar yoptiryapsizlar, ularga nima deydi, shantaj qilyapsizlar, SMSlar yozib yo'q qilaman, mana bu hali boshlanishi, unaqa bunaqa gaplar. Qo'llaringdan keladimi mana shu meni kanalimni ham yopib tashlash? Agar yopib tashlash qo'llaringdan kelsa, yopib tashlanglar. Bugun 10-dekabr va yana 10 kundan keyin 20-dekabr kuni video chiqadi. Agar sizlar kanalimni yopsalaring, video chiqmaydi. Sizlar g'olibsizlar, pobeda sizlarniki. Agar yopolmasalaring, 10-dekabr kuni g'alabani anonsini videosini chiqaraman. Shuning uchun ham agar ko'rib turgan bo'lsalaring, men sizlarga aytmoqchimanki, qo'llaringdan kelsa, mana men sizlarga aytayapman, kanalni yopinglar. Agar yopolmasalaring, yopolmasalaring, sizlar yoki YouTube'da butun o'zbek YouTuberlarda YouTube'da sharmanda bo'ldilar. Bir tin bo'ldilar, bir tin. Chunki shuncha kanal yopib, mana menman degan bir chiqqan bir oddiy kanalni yopolmayapsizlar. Qo'llaringdan kelmayapti. Shuning uchun men sizlarga aytmoqchimanki, 20-dekabrgacha qo'llaringdan kelsa yopinglar. Mana men sizlarga aytayapman. Masalan, 60 mingtami podpischik bor, mendan ziyod. Meni podpischikim uncha emas, lekin qo'llaringdan kelarmi shu meni kanalimni yopib tashlash? 20-dekabrgacha ko'raman. Agar mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, yopqichlar bo'lsa, guruhda ishlayapsizlarmi? Bir o'zingmi yoki shu yopqichni bilan bir og'aynisimi, sinfdoshimi yoki birovini tanishi bo'lsa ham yetkazib qo'yinglar mana shu videoni. Ko'rsin. Shunchalik bir nima deydi? Endi oddiy tushuntiradigan bo'lsa, hakkermi u, boshqami, qo'lingdan kelsa mana meni kanalimni yopib tasha. Men hech qanaqa videolarni odamlarga o'sha uchib tashlamayman. Hamma videom joyida turadi. Hech qaysi teginmayman. Hamma videom joyida turadi. Qo'lingdan kelsa u yozib tasha. Qo'lingdan kelami shu narsa? 20-dekabr, yana bundan keyin ro'p borasa 10 kundan keyin ko'ramiz. Sizlardan do'stlar iltimos qiladi, mana shu videoni like bosib, podelisa qilib hammaga tarqatinglar. Ana shu youtuberlarni yopayotgan odam shunday sharmanda bo'lsin, shu bitta meni oddiy kanalim yopilmagani uchun. 10 kundan keyin agar yopilsa, video chiqmaydi kanalimda. Yopilmasa men videoni chiqaraman. Ответный video chiqadi, xudo xolasa. Men o'ylayman, xudo xolasa men ana shu videoni chiqaraman. Chunki men sizlarga aytmoqchimanki, qo'llaringdan kelsa meni kanalimni yopinglar. Shuncha kanalga hujum qilyapsizlar, mana men o'zim sizlardan talab qilyapman, shunchalik kuchli ekansizlar, davay meni kanalimni yopinglar. Kim bo'lsalaring ham, menga farqi yo'q. U ruski blogimi, o'zbekski blogimi. Endi uje bu aniq turib bilinib turibdi, masalan, ruski blogi bizlar bilan ishi yo'q, yo boshqa davlatniki bizlar bilan ishi yo'q. Bu aniq o'zimizning odamlar. Lekin men shularga aytmoqchiman, konkret o'zbekchaga 100% shu narsalar, ruschaga 100% shu narsalar. Davom yopinglar kanalimni. Qo'llaringdan keladimi? 10 kun. 10 kun ichiga meni kanalimni yopib yo'q qilib yuboringlar. Jallib Dostonbek kanali yo'q deb video chiqaringlar. Yo'q bo'lmasa o'sha boshqa youtuberlar chiqaradi. O'sha videoni chiqaradi. Men shuning uchun ham mana shu Xato TV va boshqa blogerlar nomidan shunday nervim chiqqanini aytayman. Davom meni kanalimni yopinglar. Men qayta-qayta aytaman sizlarga. Qo'lingdan keladimi? Bir tinni qo'lingdan kelmaydi. Hech narsa qo'lingdan kelmaydi. Отвечаешь за свои слова. Я всегда отвечаю за свои слова. Блогом бүлүп, каналлар ёпсанда. Қолыңдан келсе давай ёп. Короче, уже гапым толкасын нервим чыгып кеткен үчүн үзүр сурайман. Сиздерден толкын айтаман, чүнки азыр хаммарын башынан өтсе, мына мына кыйынчылык, нима дейди азыр, шунака вазиятлар өтсе билади. Шун үчүн мен сиздерден миң бар үзүр сурайман. Va o'ylaymanki, shu videoni hamma ko'rib tarqalishi uchun layk bosasizlar degan umiddaman do'stlar. Do'stlaringizga ulashinglar. Shu YouTube'da yopayotgan insonlargacha shu videoim yetib borsin. Meni kanalimni yopishsin iltimos. Mana shu videoni tarqalishga yordam beringlar. Ko'raylik, mana shu 20-dekabrgacha meni kanalimni spesialni kuzatinglar, qani shular qo'ldan kelarmikan. Sizlar meni kanalimni tanisalaringiz, tanimaydiganlar bo'lsa, bilmaydiganlar bo'lsa eslab qolinglar. Men Jalil Do'stonbek kanali
admini men bo'laman, Jalol Do'stambek. 20-dekabrgacha ular meni kanalim yopish kerak. Ular qo'lidan kelar. Meni kanalim yopsa, demak boshqa kanallarni o'sha avtomatik ular yopishga qurib yetadi. Mana biz bir meni kanalimni sinov tariqasida olamiz. Davay. Birgalashib like bosib, ko'proq kommentariyalar yozinglar. Agar ko'ngillaringizda nima gap bo'lsa, so'kmoqchimisizlar? Tak. Demak, hammaga shunaqa bo'lgan umidaman. Hammaga xayr, sizlar bilan Jalol Do'stambek kanali bo'ldi. Videoga like yoki dislike, kommentariya qoldirish izlardan chiqmasin. Ko'rishguncha.